Ana biz endi xudo xolsa Sharxon soyida bo'yida o'tirib sharsharasini eslaringa mazza qilasizlar ekan bu Sharxon soyida. Ko'paygandimi, kamayganmi Zotullo? Kamaygan, ha? Ha, shu chizib baravar bo'lish kerak ekan o'zi. Mana shu yerda ko'prik bo'lardi, most. Kichkina most bo'lardi, shu mostdan yugurib o'tardik biz. Uje ko'prik buzilib ketibdi. Bu endi 20 yil oldim, endi 25 yil oldimmi? Ammamda uylarini orqasidagi Sharxon soy. Qayerdan keladi bu? Boshlanish kampir, kampir nima? Kampirobotdan. Kampirobotdan boshlanar ekan, kampirobotdan. Sharxon soyli akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Biz mana Sharxonda biz. Bu mahallaning nomi nima? Namozgoh. Namozgoh. Namozgoh ekan. Soyboy mahalla namozgoh. Soyboy mahalla namozgoh. Mana. Sharxon. Sharx, Shahrixon.